Xo'p. Assalomu alaykum. Mana yana bitta dush kabinamiz quriladi. Chiroyli 1,20 ga 20. Lyuks. Mana bu chirog'i bor. Mana bu yerda ham chirog'i bor, mana chirog'i. Chiroq, oyna, ko'zdan sepadi. Mana yerda oyoq massajli bor edi. Olib tashlab, tahoratnikini qotirib qo'ydik. O'tiradigani bor, stollari. Xalaqit qilsa, bunday qilib qo'ysa bo'ladi. Mana sovun shampan qo'yadiganlari. Sovun shampan qo'yadigani, mana ventilyator, mana bu radioni kolonkasi. Radiolargacha bor. Radiolar ham aytib turibdi. Отвод, отвод. Xullas, shunaqa. Shunaqa.